Ko'zlaringizni yuming. Shoshmang. Hech qayerga kechikayotganingiz yo'q. Bir nafas chuqur oling va sekin chiqaring. Yana bir marta. Hozir siz hech kim bilan raqobatda emassiz. Hech kimdan orqada ham emassiz. Siz o'z yo'lingizda ketayotgan insonsiz. Ba'zan biz atrofga qaraymiz. Kimdir kulmoqda, kimdir boyimoqda, kimdir baxtlidek ko'rinadi. Va ichimizdan bir ovoz chiqadi. Nega menda bunday emas? Bu paytda to'xtang. Bu savol sizni yechimga olib bormaydi. Har bir insonning ko'rinmaydigan yuki bor. Ko'rinmaydigan dardi bor. Ko'rinmaydigan sinovi bor. Siz ko'rayotgan hayot to'liq haqiqat emas. Endi diqqatni o'zingizga qarating. Siz nimalardan o'tdingiz? Qancha sabr qildingiz? Qancha og'riqni yutib baribir turib ketdingiz? Siz zaif emassiz. Siz charchagan, lekin kuchli insonsiz. Hozir ichingizdagi og'riqlikni his qiling va unga qarshi kurashmang. Faqat qabul qiling. Ha, men charchadim, lekin sinib ketmadim. Yana bir nafas oling. Sizda bor narsalarga nazar soling. Bir tomchi tinchlik, bir zarra umid, bir kichik imkoniyat. Mana shu sizdagi baraka. Hayotdan doim yanada ko'prog'ini so'rashimiz mumkin. Lekin borini ko'rmaslik qalbni og'irlashtiradi. Shuning uchun hozir ichingizdan ayting. Menda bor narsalar menga yetarli. Men o'z yo'limdaman. Men o'z vaqtimda ochilaman. Siz hech kimdan kam emassiz. Siz shunchaki boshqachasiz. Shundagina biz qanoatli, shukrli, sabrli va Allohga iymon keltirgan insonlar qatoridan o'rin olishimizga shubham yo'q. Har birimizning qalbimizda hamisha shukronalik hissi jo'sh urishini tilayman. Shundagina qalbimiz xotirjam, taqdirimizdan rozi holda yashashimiz mumkin. Qalb xotirjamligini tilagan holda men sizni hamisha hurmat qilaman. Men sizni doim qadrlaydigan insonlarim deya tan olaman.